Hurmatli aziz mehmonlar, keling barcha mehmonlar, mezbonlar, yaqin insonlar, hurmatli Gurlan yilini eng go'zal faizi davraga taklif qilamiz va hurmat ehtiromiyla bugungi kechamizni sababchilari baxtli yoshlarimiz, kelin kuyovlarimiz Diyorbek hamda Maftunaxonlarni to'yxona madhi, to'ylar muborak sadolar bilan davramizga chiroyli qarsaklar bilan kutib olamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Marhamat. Hey, yeah.
Güzel ijodlarimizga taqdim qilayotgan Rahmatjon Bozorboyev va ularning ijodiy jamoasiga alohida tashakkur izhor etamiz.